Komedonlar o'zi ochiq komedonlar, yopiq komedonlar bor. Bu nimadan kelib chiqadi? Bu o'zi soch follikulasida har kuni yog' ishlab chiqariladi. Bu fiziologik jarayon. Bu normada ishlab chiqarib, terimizni yengil yog'lashga, ya'ni terimizni yumshatishga yordam beradi. Lekin gormonal o'zgarishlarda, noto'g'ri ovqatlanishlarda, mana bu kasalliklarda, gormonal o'zgarishlarda, stress vaqtida sizda yog' ishlab chiqarish normadan oshib ketadi. Va normadan oshgan vaqtda sizda yuzingiz yaxshi uhud qilmagan bo'lsangiz, pilinglar ishlatmagan bo'lsangiz, sizda o'lik teri qatma-qat deydi-yu, ko'payib ketadi va o'lik teri o'sha poralarni, teshchalarni yopib qo'yadi. Buni nima bo'ladi? Yog' ko'p ishlab chiqardi, poralar yopiq va sizda yopiq komedonlar paydo bo'ladi. Keyingisi bu ochiq komedonlar. Bu o'sha aytganimdek yog' ishlab chiqarish normadan oshadi va bu sizni poralaringizda chiqadi. Ochiq poralarda chiqadi-yu, lekin rangi qora bo'lib qoladi. Qora tochka ham deyiladi, lekin bu aslida rangi qora bo'lmaydi, sariq bo'ladi. Prosta kislorod bilan oksidlanganligi uchun usti qora bo'lib qoladi. O'shaning uchun yopiq va ochiq komedonlarga bo'linadi. Endi buni albatta birinchi navbatda to'g'ri uhud qilinsa, haftada 2 marta enzimka ishlatilsa va kechki 2 etapli tozalov, ya'ni birinchi misellarga gidrofilli massada tozalab olib, keyin umvalka tozalasangiz, sizda o'lik teri bo'lmaydi. Yoki yengil pilinglar ishlatsangiz, o'lik teri bo'lmaydi va yopiq komedonlar ham bo'lmaydi. Ikkinchidan aytgandek, kislotni tarkiblar ishlatsangiz, bunda ham yopiq komedonlar, qora tochkalar bo'lmaydi. Agar sizda yopiq komedonlar, qora tochkalardan doimiy sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, men sizga birinchi navbatda haftalik boya enzimli pudra dedim, bu juda ham shart. Ikkinchidan yengil piling maslahat beraman, terini yengillab turib, sebumni kamaytirish uchun. Agar sizda sebum yog'lanish normada bo'lsa, qora tochkalar ham, yopiq komedonlar ham bo'lmaydi. Va albatta yuz uhud, yuzga to'g'ri keladigan toner, sivrtka, krem maslahat beraman.